Xo'p, to'kin sochinlik qayerda paydo bo'lardi? Fikrda. Demak, to'kin sochinlik paydo bo'lishining siri shunda ekanki, bizni o'rab turgan narsalarning hammasi qachonlardir kimlarningdir fikri ekanligini tushunishimiz kerak. Bundan kelib chiqadiki, agar puling ko'payishini istasang, mana bu narsani ishlatishing kerak. To'g'ri fikrlashing kerak. Bu seni birinchi qiladigan ishing. Ana endi diqqat qiling. Ikkinchisi. Iltimos, diqqat qiling, iltimos. Ikkinchi sirni aytaman. Menga aytinglarchi iltimos. Qachondir fikringiz tugab qolganmi? Mana misol uchun fikringiz umuman yo'q. Mikroskop bilan ham qarayapsan, lekin yo'q. Qay biringizda fikrlaringizning defitsiti bo'ladi? Ya'ni yo'q, krizis. Aksincha, sizda shu qadar ko'p fikr borki, bu fikrlarning oxiriga yeta olmaysan. To'g'rimi? Ana endi qarang. Fikrning oxirgi natijasi sizni boylikka olib kelsa va bu fikrlar sizda hech qachon tugamayotgan bo'lsa, demak bu fikrlar boyligingizning paydo bo'lishiga xomashyomi? Unda ekan bu xomashyo hech qachon tugamas ekanda. Qanchalik ko'p o'ylasang, qanchalik ko'p fikrlasang, fikrlaring borgan sari teranlashib ketaveradi. Ya'ni yoshing o'tgan sari fikrlaring teranlashib, aqlliylashib borasan. Zo'ra u borgan sari kuchayib boraveradi va u hech qachon tugamaydi. Ana endi bir savolimga javob bering. Butun dunyoni boyliklariga erisha olar ekanmisiz? Kim tushundi meni? Negaki fikr hech qachon tugamaydi va u doim senda mavjud. Agar sen buni eplay olmayotgan bo'lsang, o'tir va o'rgan. Значит, третье ключевое действие это что? Постоянно говорить. Смотрите. Надо понимать, что один из ключевых действий своего маркетинга – это умение постоянно говорить о своем бизнесе. Сетевик должен понимать это, что это ключевое действие. Если ты не говоришь, будешь ждать удобный случай, деньги не появятся. Ты должен везде говорить о своем бизнесе. При любом случае говорить. Планировать сегодня 3 человеку рассказывать. Каждый вечер 2-5 человеку рассказывать. Неважно, это автобусы, дороги, не знаю, столовые, на работе. 2-3 человеку рассказывают о своем бизнесе. Независимо от того, они купят или нет, ты должен рассказывать. Секрет уловили? Аккуратненько рассказывать, презентовать, показывать. Возьмите, пожалуйста, указательный палец. Указательный палец. Видели? Переведите его сюда. И повторим за мной. Хорошо, солнце, это вам хорошо подходит. Давайте. Поехали, говорим. Мой род. Мой магазин. Повторим, мой род, мой магазин. Если в кармане пусто, значит магазин закрыт. Поняли? Если дистрибьютор придет, говорит, что денег нет, значит, что происходит? Ну, магазин закрыт. Если приходит к вам дистрибьютор и жалуется, что у него денег нет, проблема заключается в том, что он никому ничего не рассказывает. И самое интересное, он думает, что занимается бизнесом. Странно, да? Вот реально странно. Никому ничего не рассказывает, думает, что он в бизнесе. Он думает, что занимается бизнесом. Поэтому очень важный момент. Если дистрибьютор говорит, что-то я не зарабатываю, вы спрашиваете своим дистрибьютором, сколько ты зарабатываешь. Если он что-то я не зарабатываю или мало, сразу ему скажете, значит тебе надо рот открыть. Значит, тебе надо магазин открыть. Скажите, пожалуйста, если магазин закрытый, вот закрытый магазин, кто-то на него придет, что-то не уберет? Никто ничего не берет. Согласны? В закрытом магазине никто ничего не берет. Никто же окно не сломает, деньги оставит, что-то взять ушли. Никто не... То же самое, если вы молчите, люди откуда могут дать? Мана бу... Он бусе... Мана шун остыда, мама нака джой бор... Бу он не остыда бугани чун... Ong osti deyiladi. Qarang. Siz tashqaridan olayotgan informatsiyalar hammasi ongga kiradi. Siz chiqargan xulosa hukm qilasiz-ku. Masalan, men chiroyliman deb hukm qildingizmi? Ong ostiga tushadi. Tushundingizmi? $300 ko'p pul ishlab bo'lmaydi desangiz ham u nima? Hukm ong ostiga tushadi. Ko'ryapsizlarmi? Endi qarang. Mana shu ongda turgan narsa kirib chiqib, esizdan ham chiqib ketib qolishi mumkin. Lekin hukm qilingan narsa ong ostida qoladi-ku. Shu yerdan efir to'lqinlari orqali duo qilganimizda
tepaga chiqib ketadi. Keyin o'sha amalga oshsa nima deymiz? Mana bir nimaga to'g'ri kelyapti? Peshanasida bor ekan shu 300 dollar olish deymiz. Tushuntirdimmi? O'rtoqlar, mana shu joyga ehtiyot bo'lasiz-da. Mana endi qarang. Mana shu yerga to'g'ri informatsiya kiritishga hukmni to'g'ri qiling. Not 300 dollar kichkina pul ekan. Bo'ldi uje. Hukmni oldingiz eskini. Tushuntirdimmi? Yangi kiritasiz. Ana endi u efirga ketadi. U televideniyani yaratilganda efir to'lqinlari degan narsani odamzod bildi-da. Ya'ni men bu Yunusobodda turgan Vishkadan u Samarqand Buxorodagi televizorizga bordi efir to'lqinlari orqali ko'rsatuvlar. U efir to'lqinni Alloh o'zi biz bilan o'zini orasida yaratib qo'ygan edi, o'zi u bor edi o'rtoqlar. Tushuntirdimmi? Ongda yurgan narsa efirga chiqmaydi. Ong ostiga tushgan narsa efirga chiqadi. Men mana shunaqa uchastkalarda yashashga loyiqman degan hukm chiqardingizmi? Ana endi u realizatsiyani yo'lini izlab boshlaydi. Demek mana shu narsani shu darajada kiriting. Sizdan anaqa nima deydi? Translyatsiya bo'lib tursin. Men chiroyliman, men yagona, o'zi yurish o'zgaradi. Ovozlar o'zgaradi, qarashlar o'zgaradi. O'zgarasiz o'rtoqlar. Bizga bo'laveradi desangiz, mana shunaqa bo'laveradiga o'tib qolasiz. Mana bo'lganda mana shu bitta qizimiz darsimizdan chiqib endi har xil xo'jayinlar bor turmush o'rtoqlar. Endi xullaschi sal jahldarroq ekan kuyovimiz. Bir minut kechiksa ham vayna, vobshe. O'shanda meni darsimdan chiqqan, bu yoqqa kechikib borgan. Mana shu narsani eshitgandi. Baqirib ketardi dedi proxushkadan. Shunday oyoq kiyimimni yechyapman, erim shunday qarab qotib qolgan dedi menga dedi. Men baqirishini kutyapman dedi. Baqirmayapti dedi. Qaydan kelibsan, shoira deyapti dedi. Darsdan kelyapman. O'zi ham aktrisalik anaqasi bor edi, aytib berganda shunda qarang. Bundan translyatsiya bo'lib turganda, men yagonaman, menga baqirish mumkin emas. Erin antennasi shuni lavit qilgan. Bu yagona ekan-ku, bunga qanaqa qilib baqiraman? Sraz ishlab boshladi, tushuntirdimmi? Xullas nima demoqchiman? Sama otsenkalaringni o'zingizlarnikini o'zingizlar ko'tarmasangizlar, qarang, bitta narsa bor. Siz eng maksimal ball qo'yasiz-ku o'zingizga. 5 qo'ydingiz-a, deylik, o'sha maksimal bor ball. Boshqalarni eng baland qo'ygani 4 qo'yadi. Hech qachon siz qo'ygan ballni qo'ymaydi boshqalar. Siz 5 qo'ysangiz, ular 4 qo'ysa, siz 2 qo'ysangiz, ular necha qo'yadi? 1 qo'yadi. Siz men bir baholik odamman desangiz, ular 0 deydi. Kapiga emas bu deydi. Mana shuni o'zingiz boshlab berasiz, Samatsenkan o'rtoqlar. Bugungi mavzu sistema yaratish. Sistema boshqarish kerak-da biznesni, siz emas-da. Sistema bu xuddi soatdek bo'lishi kerak. Sistema yaratish ozroq qiyin desa ham bo'ladi, vaqt talab qiladi, lekin aynan o'sha sistema yaratsangiz, sizni hayotingiz yengillashadi. Sistemani bir marta yaratasiz, lekin u bir necha marta rezultat beradi. Aynan sistema yaratgan liderlar hozir kuni top lider. G'oyalar daftarini tutishni tavsiya beraman. G'oyalar daftarini tutsangiz, yangi g'oya keldi, yozasiz g'oyani. G'oyalarni jamlab keyin o'zingizni komandangizga o'zingiz sistema yaratasiz. Qarang, ustozingiz yaratgan sistemasiga moslashasiz. Lekin aynan agar o'zingizni komandangizda o'zingiz sistemasini yarata olsangiz, siz katta lider bo'lasiz. Hech jiddiy o'ylab ko'rganmisiz? Nima uchun o'quvchi va talabalar dars tayyorlashmaydi? Ya'ni uyga vazifani qilishmaydi. Nima hisob-kitob qilamiz? 1 yil 365 kun va 1 yilda 52 kun yakshanba kuniga to'g'ri keladi. 365 ayro 52. 313 kun qolyapti. Yozda talaba va o'quvchilarga o'rtacha 85 kun ta'til, ya'ni kanikul beriladi. Va biz 313 dan 85 ni ayirib tashlasak, 228 kun qolyapti. Har birimiz charchaymiz, insonmiz va biz 24 soat ichida 8 soat kamida uxlashga sarflaymiz. Va buni 1 yil ichida umumiy qilib hisoblasak, bu 122 kunni tashkil qiladi. Shunda bizda 106 kun qolyapti. Har birimiz bir kunda kamida 1 soat dam olamiz va biz ana shu 1 soatlarni 1 yil ichiga hisoblab chiqsak, 15 kunni tashkil qiladi. 106 ayro 15 91 kun qolyapti. Ovqatlanishga keladigan bo'lsangiz, siz bir kunda kamida 2 soatingizni ovqatlanishga ajratasiz va 1 yilda bu 30 kunni tashkil qiladi. Har birimiz o'rtog'imiz bilan yo ish bo'yicha kimdir bilan gaplashib, kamida 1 soat vaqtimizni sarflaymiz bir kunda va buni ham yig'sak
gaplashishimiz hammasini 15 kun bo'ldi. Atiga 46 kun qoldi. Bayram, kutilmagan muammolar, xursandchilik, qanaqadir problema, xudo ko'rsmasin qanaqadir muammolar bo'lib qolishi mumkin. Baburga ham endi hayotda bu. Va mana shunday narsalar 1 yil ichida kamida 40 marta bo'lgan taqdirda ham biz 40 kun vaqt yo'qotamiz. Va bizda bor yo'g'i 6 kun vaqt qoldi. Hozir koronavirus paytida kasallik avjiga chiqqan va 1 yilda 1 marta luboyimiz kasal bo'lamiz va kamida 3 kun uyda yotib dam olamiz. Bizda 3 kun qoldi. Nahotki biz kinoga tushish, sevgilimiz bilan vaqt o'tkazish, qanaqadir shirin joylarga borib ovqatlanish yoki bu joylarga borib tog' bog'larga aylanib kelishni hisobga olmasak, kamida biz 1 yillik kimatda shu narsani qilamiz va bu 2 kun vaqtimizni egallaydi. Bizda 1 kun qoldi. Bu 1 kun sizning tug'ilgan kuningiz. Tug'ilgan kunida uyga vazifa, dars qilgan odamni ko'rganmisiz? Men misol uchun vaqtli dars qilmayman. Так что, mabodo ustozingiz uyga vazifa qani? Alixonov deb so'rasa, bemalol, "Men bu videoni ko'rib o'ring ustoz," desez bo'ladi. Ko'rishguncha.